Assalomu alaykum, hurmatli va aziz talabalar. Men Samarqand meditsina instituti birinchi ichki kasalliklar kafedrasi katta o'qituvchisi Ishonqulova Nasiba Nurmamadovna. Hurmatli talabalar, bugun men sizlarga ko'krak qafasdagi og'riqlarning qiyosiy tashxisi, yurak ishimi kasalligi, stenokardiya, OH taktikasi mavzusidagi ma'ruzani e'tiboringizga havola etmoqchiman. Ushbu mavzu yuzasidan sizlarga ko'krak qafasi sohasidagi og'riqlarning sabablari, yurak ishimi kasalligining klassifikatsiyasi, yurak ishimi kasalligiga olib keluvchi xavf omillari, stenokardiyaning klinikasi, diagnostikasi, davosi va profilaktikasiga oid ma'lumotlarni berib o'taman. Hurmatli talabalar, yurak sohasidagi og'riqlar yoki ko'krak qafasidagi og'riqlar vrach amaliyotda eng ko'p uchraydigan simptomlardan biri hisoblanadi. Odatda yurak sohasidagi og'riqni sezmagan inson bo'lmasa kerak. Hozirgi kunda 40 dan ortiq yurak sohasidagi og'riqlar bilan kechadigan kasalliklar ma'lum. Ba'zan og'riqlar o'tkir boshlanib, jiddiy kasallikning belgisi sifatida paydo bo'lib, tez yordam ko'rsatishni talab qilsa, qolgan holatlarda og'riqlar surunkali kechib, turli xil organ va tizim kasalliklarining ko'rinishi sifatida namoyon bo'lishi mumkin. Diagnostika sohasida tibbiyotning jadal rivojlanishiga qaramay, hamma vaqt ham yurak sohasidagi og'riqlar sababini aniqlab bo'lmaydi. Yurak sohasidagi og'riqlarni aniqlamaslik sababi ko'p holatlarda og'riqlar sababini bilmaslik, noto'g'ri baholash, tekshirish usullarini to'g'ri talqin qilolmaslik hisoblanadi. Ko'krak qafasi sohasidagi og'riqlarni eng ko'p uchraydigan sabablarni 2 katta guruhga bo'lish mumkin. Birinchisi, bu ko'krak qafasida joylashgan organlar patologiyasi bilan bog'liq bo'lgan og'riqlar. Ikkinchi katta guruhi bu ko'krak qafasi organlar patologiyasi bilan bog'liq bo'lmagan og'riqlardir. Ko'krak qafasi sohasida joylashgan organlarning patologiyasi o'z navbatida 2 bo'linadi. Yurak bilan bog'liq bo'lgan og'riqlar hamda yurak kasalliklari bilan bog'liq bo'lmagan patologiyalar natijasida kelib chiqadigan og'riqlar. Yurak zararlanishi bilan bog'liq bo'lgan og'riqlar o'z navbatida 2 bo'linadi. Bu koronaragen hamda nokoronaragen og'riqlar. Koronaragen og'riqlar yoki anginoz og'riqlar koronar qon aylanishi buzilishi natijasida kelib chiqqan miokard ishemiyasi bilan bog'liq bo'lgan og'riqlar bo'lsa, nokoronaragen yoki kardiologiyalar ishemiya bilan bog'liq bo'lmagan og'riqlar ko'pchilik yurak qon tomir kasalliklarida kuzatilishi mumkin bo'lgan og'riqlar hisoblanadi. Bularga misol uchun miokarditlarda, perikarditlarda kardiomiopatiya, gipertoniya kasalligida kuzatiladigan og'riqlarni misol keltirishimiz mumkin. Yurak bilan bog'liq bo'lmagan patologiyalarga esa quyidagilarni kiritamiz. Birinchisi, bu yirik qon tomir patologiyasi bilan bog'liq bo'lgan og'riqlar, ya'ni o'pka arteriyasi tromboemboliyasi, aorta anevrizmasida kuzatiladigan og'riqlar. Keyingisi, bronx o'pka tizim patologiyasi bilan bog'liq bo'lgan og'riqlar, pnevmoniyada, pleuritda kuzatiladigan og'riqlarni misol keltirishimiz mumkin. Keyingi guruh bu umurtqa pog'onasi patologiyasi bilan bo'lgan og'riqlar. Osteoxondrozda, nevralgiyalarda, o'rab oluvchi temiratkida kuzatiladigan og'riqlar shular jumlasidan. Keyingi patologiya koks oralig'i kasalliklari bilan bog'liq bo'lgan og'riqlar. Masalan, limfogranulomatozda, mediastinitda, limfosarkomada kuzatiladigan og'riqlarni misol keltirishimiz mumkin. Keyingi katta guruhi bu qorin bo'shlig'i va diafragma kasalliklarida kuzatiladigan ko'krak qafasidagi og'riqlar. Bularga misol tariqasida ezofagitda, gastritda, duodenitda, xolitsistit, pankreatit, yara kasalligida kuzatiladigan og'riqlarni misol keltirishimiz mumkin. Ko'krak qafasidagi og'riqlar bilan bemor murojaat qilganda vrach birinchi navbatda yurak ishemik kasalligini inkor etishi kerak. Yurak ishemik kasalligi yurakning o'tkir yoki surunkali kasalligi bo'lib, koronar qon tomirlarining aterosklerotik jarayon sababli miokardga qonning kam yoki umuman yetib bormaganligi natijasida kelib chiqadigan patologiya hisoblanadi. Yurak qon tomir kasalliklaridan sodir bo'lgan o'limning yarmidan ko'pi
yurak ishemik kasalligiga to'g'ri keladi. Yurak ishemik kasalligi butun dunyoda keng tarqalgan kasalliklardan biri hisoblanadi. Rossiyada va AQShda har yili 50 mingga yaqin inson yurak ishemik kasalligidan ko'z yumadi. O'zbekistonda ham katta yoshdagi aholida yurak ishemik kasalligining u yoki bu varianti 11% aholida uchrashi aniqlangan. Yurak ishemik kasalligining asosiy sababi ko'p holatlarda yurak toch tomirlarining aterosklerozi hisoblanadi. Buning natijasida muayyan yurak toch tomiri havzasida o'tib ketuvchi yoki doimiy saqlanib qoluvchi ishemiya rivojlanadi. Hurmatli talabalar, endi sizlarni e'tiborlaringizni yurak ishemik kasalligining xavf omillariga qaratmoqchiman. Xavf omillari 2 gruppaga bo'linadi. Bu boshqarib bo'ladigan, ya'ni o'zgartirib bo'ladigan hamda boshqarib bo'lmaydigan yoki o'zgartirib bo'lmaydigan xavf omillariga. O'zgartirib bo'lmaydigan omillar bular yosh, jins, irsiy moyillik hisoblanadi. Yoshga e'tibor bersak, yurak ishemik kasalligi ko'pincha 20-40 yoshdagi kishilarga uchrash chastotasi 5-8% tashkil qilsa, yosh kattargan sari bu ko'rsatkich 15-24% tashkil qiladi. Erkaklar ayollarga nisbatan ko'proq zararlanadilar. Agar bemorning yaqin qarindoshlarida yurak ishemik kasalligining biron xil varianti bo'lsa, gipertoniya kasalligi, qandli diabet kuzatilsa, lipid almashuvining buzilishi kuzatilgan bo'lsa, bunday bemorlarda yurak ishemik kasalligining kelib chiqish xavfi oshadi. O'zgartirib bo'ladigan omillarga esa quyidagilar kiradi. Bular arterial qon bosimining oshishi, dislipidemiya, chekish, semizlik, uglevod almashuvining buzilishi, gipodinamiya, noto'g'ri ovqatlanish, stress, gipururikemiya, ichimlik suvining qattiqligi, atrof muhitning ta'siri bo'lishi mumkin. Bu omillarni erta aniqlash mumkin qadar bartaraf etish bemorlar hayot sifatini yaxshilaydi va kasallikni asoratlarini hamda to'satdan o'lim xavfini kamaytiradi. Shuning uchun barcha shifokorlar ular to'g'risida batafsil ma'lumotga ega bo'lishlari kerak. Ana shu xavf omillari ta'sirida aterosklerotik o'zgarish natijasida yurak koronar tomirlarida yetishmaslik yuzaga keladi. Ya'ni o'tkir yoki surunkali yetishmaslik kuzatilishi mumkin. Yurak qon tomirlarida 4 asosiy mexanizm tafovut qilinadi. Bular quyidagilar: yurak koronar tomirlarida qon aylanishini kamaytiradigan yoki miokardning kislorodga talabi oshganda yetarli darajada kengaya olmaslik bilan kechadigan yurak qon tomirlarining aterosklerozi, yurak koronar tomirlarining spazmi, yurak koronar tomirlarining trombozi hamda mikrovaskular disfunksiya. Hozirgi kunda yurak ishemik kasalligining bir qator klassifikatsiyalari tavsiya qilingan. Hozirgi kunda umumiy amaliyot shifokori o'zining praktikasida quyidagi tasnifdan foydalanishi maqsadga muvofiq. Unga ko'ra yurak ishemik kasalligining quyidagi turlari tafovut etiladi. Ya'ni to'satdan o'lim, ikkinchi varianti stenokardiya. Stenokardiyaning o'zi stabil hamda nostabil stenokardiyalarga bo'linadi. Uchinchi klinik varianti miokard infarkti. Miokard infarktining o'zi ham ikkiga bo'linadi. Bu transmural miokard infarkti yoki kutishchali infarkt. Ikkinchi turi mayda o'choqli intramural kutishchasiz miokard infarkti. 4-chi varianti infarktdan keyingi kardiosskleroz. Keyingi varianti yurak ritmining buzilishi. Yurak ishemik kasalligining keyingi ko'rinishi yurak yetishmovchiligi bo'lishi mumkin. Yurak yetishmovchiligi kuzatilganda uning turi bosqichi ko'rsatilishi shart. Oxirgi varianti esa og'riqsiz turi. Yurak ishemik kasalligi ichida
Eng ko'p tarqalgan variantlardan biri bu stenokardiya hisoblanadi. Stenokardiya yuqorida aytib o'tganimdek ikkiga bo'linadi. Stabil zo'riqish stenokardiyasi yoki barqaror zo'riqish stenokardiyasi ba'zi adabiyotlarda turg'un stenokardiya deb aytilgan. Hamda nostabil beqaror stenokardiyaga bo'linadi. Stabil zo'riqish stenokardiyasi yurak ishemik kasalligining eng ko'p tarqalgan turi hisoblanadi. Har yili 0,2-0,6% aholiga ushbu kasallik aniqlanadi. Erkaklarda u ko'proq uchraydi va 55-64 yoshdagi kishilarda qariyb 1%ga yaqin kuzatilishi mumkin. Bir yilda 1 million aholining 30-40 mingtasida ushbu kasallik rivojlanishi mumkin. Stabil zo'riqish stenokardiyaning og'irlik darajasini ifodalaydigan funksional sinflari mavjud. Funksional sinflari bemorning jismoniy zo'riqishga bo'lgan faolligini aniqlaydi. Birinchi funksional sinf odatdagi jismoniy zo'riqish stenokardiya xurujini keltirib chiqarmaydi. Bemor yurganda, zinadan chiqqanda hech qanday shikoyat qilmaydi. Stenokardiya xurujlari ko'pincha jismoniy zo'riqishni kuchaytirganda, ko'p yurganda yuzaga kelishi mumkin. Ikkinchi funksional sinf jismoniy faollikning yengil cheklanishi, ya'ni stenokardiyaga xos og'riqlar 500 metrdan ortiq masofada yurganda, zinadan tez chiqqanda, ovqatlangandan keyin paydo bo'lishi, shamolga qarshi yurganida paydo bo'lishiga shikoyat qilishi mumkin. Uchinchi funksional sinf jismoniy faollikning sezilarli kamayishi. Tekis yo'lda 200-300 metrdan ortiq masofada yurganda, zinadan shoshmasdan bitta bo'lakka ko'tarilganda stenokardiyaning xuruji kuzatilishi mumkin. 4-chi funksional sinf jismoniy zo'riqishning keskin cheklanishi. Har qanday harakat diskomfort bilan kechishi mumkin. Hattoki stenokardiya xuruji tinch holatda ham paydo bo'ladi. Nostabil stenokardiya esa quyidagi turlari kiritilgan. Bu avj olib boruvchi stenokardiya, vazospastik stenokardiya, ilk bor paydo bo'lgan stenokardiya, miokard infarktidan keyingi erta stenokardiya hamda operatsiyadan keyingi stenokardiya. Endi stenokardiyaning klinikasi va diagnostikasini tahlil qilib o'tamiz. Asosiy shikoyati stenokardiya bilan kasallangan bemorlarda bu og'riq hisoblanadi. Anginoz og'riq sindromda bemor quyidagilarini aytib o'tish kerak. Ya'ni so'rab surishtirganda vrach quyidagi savollarga javob olishi kerak. Bu og'riqning lokalizatsiyasi, og'riqlarning kelib chiqish sababi, og'riqlarning davomiyligi, xarakteri, tarqalishi hamda bartaraf qilinishi kabi savollarga biz ma'lumotni olishimiz kerak. Stenokardiya uchun xos bo'lgan, ya'ni klassik stenokardiya kechganda quyidagilar xos. Demak, og'riqning lokalizatsiyasi tush ortidagi og'riqlar. Kelib chiqish sababi ko'pincha jismoniy zo'riqish bilan kuchli emotsional holatlar, ovqat iste'mol qilganda, sovuq o'tganda, chekish kabi faktorlar olib kelishi mumkin. Og'riqlar davomiyligi bir necha daqiqadan 10-15 minutgacha bo'lishi mumkin. Og'riqlarning xarakteri stenokardiya uchun kuyuvchan, bosuvchan, qisuvchan bo'ladi. Og'riqlar ko'krak qafasining chap tomoniga, chap qo'lga, pastki jag' soyasiga tarqalishi mumkin. Og'riqlar jismoniy zo'riqishni to'xtatganda, nitroglitserin qabul qilganda paydo bo'lishi mumkin. Lekin ba'zi holatlarda, ayniqsa keksa kishilarda anginoz og'riqlar bo'lmasdan boshqa og'riqlarga ekvivalent belgilar bilan namoyon bo'lishi mumkin. Bu belgilarga to'satdan paydo bo'lgan hansirashni, terlashni, tez charchashni kiritish mumkin. Ana shu koronarogen og'riqlarni shu bemorlarni so'rab surishtirganda nokoronarogen og'riqlar bilan qiyosiy tashxis o'tkazishimiz kerak. Nokoronarogen og'riq uchun vrach quyidagilarga e'tibor berish kerak. Ya'ni nokoronarogen og'riqlar
үчүн жүрөк саасындагы оорулуктар 15-20 дакыкадан ошады. Баз халатларда саатлап давам этиши мүмкүн. Оорулук жүрөк чоккусу саасында жөке туш суягидан чап тарафта 2-5 кабырга бойлоп жайлашады. Базада чап колге, чап курак осты саасыга узатылады. Оорулуктар хуруч сымон эмас, базан эзүүчан, босуучан хусиятка эге. Оорулук ва бажарылган жисмоний зурукыш ортасында боолуклук болмайды. Нитроглицерин самара бермайды. Хаттоке көп халатларда беморнын ахвалын жаманлаштырышы мүмкүн. Стенокардия хуруч вактыда койдаги объектив маалыматтарга этибор беришимиз керек. Яна хуруч пайтыда беморнын тери ранги окарган. Бемор хуруч вактыда котып калады, яна харакатсыз болуп калады. Тахикардия камдан кам халатларда прадикардия кузатылады. Кум басымы ошушу мүмкүн, кам халатларда пасаяды. Аускультацияда тонлардын бугулашканлыгы, базан галоппа ритми жөке ритмнин бузулуш халатларын кузатышыбыз мүмкүн. Көп халатларда жүрөк ишемик касалыгы ва стабил стенокардия ташкысыны беморны сурап сурыштырган вакытта оорулуктар болмаганда, яны оорулуктар жүрөк ишемиге хос болмаса, бу жүрөк ишемик касалыгыны жөке умман стенокардияны инкор эте алмайды. Шу сабаплы вакыт-вакыты менен көкрөк кафасы ва жүрөк саасындагы оорулук хуручлары безоотта кылып турган ар кандай беморда касалыкны аныклаш үчүн бир катор лаборатор инструментал текшеришлерин өткөзүш лазым. Стенокардия ташкысын аныклаш үчүн койдагы лаборатор текшеришлерин өткөзүшүбүз керек. Бу биринчи навбатта кон ывыш вакты, протромбин вакты, протромбин индексин аныклаш, конда липидлер спектрын аныклаш, конда глюкоза мыкторун аныклаш керек болгонда башка биохимик көрсөткүчлөрүн аныклашыбыз лазым. Асосий инструментал текшеришлерибизден бу тынч халатта ЭКГ түшүрүш, суткалы монитор текшериш, зоркышлы сынамалар берип ЭКГ түшириш, велоэргометрия, тридмил кабы усуллардан файдаланыш, кыйосый ташкыс өткөзүш үчүн эхокардиография, стресли эхокардиография, изотоплар жардамында текшеришни тавсия кылыш мүмкүн. Лекин стенокардияны бирлемчи звенода диагнозны коюш үчүн бизге асосий инструментал текшериш бу электрокардиография сопланады. Тинч халатта түшүрүлгөн электрокардиографияда стенокардия үчүн хос болгон асосий көрсөткүч ST сегментинин өзгөрүшү жана Т тишченин өзгөрүшүгө этибор каратышыбыз керек. Сурункалы коронар жетишмөсүлүгү үчүн хос болгон асосий ЭКГ өзгөрүш бу ST сегментинин изолиниядан паска сылжышы жана Т тишченин манфилиги сопланады. Азыркы күндө жүрөк ишемик касалыгына умман стенокардияны аныклаш үчүн асосий текшериш усулу, яны алтын стандарт болуп, коронара ангиография кызмат кылады. Коронара ангиография бу жүрөк точ томурларны контраст модда менен селектив толтуруп, рентгенологик текшериш сопланады. Бу усул жардамында жүрөк точ томурлардагы атеросклероз даражасыны, жайлашышыны, хусиятларыны аныклашка жардам берады, хамда коллатерал кон айланыш халатына, томурлар аномалияларыны аныклаш үчүн жүдө мухим текшериш усуллардан бири сопланады. Коронара ангиографияны өткөзүшдө көрсөтмөлөр. Биринчиси, бу 3-чи функционал сыныфтан жогору ва медикаментоз даволаш самара бермегенлигида. Инфаркттан кийинки зурукыш стенокардиясы кузатылганда, зурукыш стенокардиясы гиз тутамы оёкчалары блокадасы ва стентиграфияда аныкланган ишемия белгилери болганда, коренчелердин оор аритмиялары кузатылганда, томурларда этот жарохлик амалиоты өткөзүш керек болган болса, миокардны рефаскуляризациясы кылыш керек болса, умуман башка текшериш усуллары жардамында диагноз тастыкланмаган халатларда Европа кардиологлар уюшмасы тавсиясы менен коронара ангиографияга көрсөтмө
болышы мүмкін. Қойдагі слайдды коронар ангиография ордамыда коронар қон томырларының стенозы көрсетілген. Құрматлы талабалар, юрек суастагі оғырқлар білен бемор мұрачат қылгенде, бірінші навбатты олар коронароген, екі нокоронароген бүлгенлігіні қиослашымыз керек. О хақты юқорда айтып өттек. Яны, стенокардияны инкор етіш үчін, қойдагі асосий касаликлар білен қиосий ташқыз өтказышымыз керек. Гастроэзофагал рефлюкс, қызыл өнгәч спазмы, Яра касаликида кузатыладыган оғырықлар, отпфаги касаликларыда, бойын қысмы остеохондрозыда кузатыладыган, плевритта, пневмонияда кузатыладыган оғырықлар білен қиоси ташқыз өткізішіміз керек, оғырықларының характері қойдаги слайдларда қысқача йоратылыган. Енді этиборингізні даволашке қаратмақчыман. Даволашның асосий мақсады касаликның белгілеріні бірінші навбатта стенокардия хуржларыны бартараф еттіш, джисмони фаулікні ошырыш, касаликның оқыбатыны яқшылаш, ностабил стенокардия, миокард инфаркты, ватусаттан содыр боладыген өлім рывожланышыны олдыны олыш, шкасленген Точ артериясының өткізушілігін таминлап тұрыш, торайган артериядан қон оқып өтішіні көпайтырыш, хамда миокардның кислородға болген ихтиёчыны камайтырыш сабланады. Ушбу мақсатқа ерішіш үчін қойдаги комплекс давоны тавсия етішіміз мүмкін. Яны стенокардияны даволаш үчін номедикаментоз, медикаментоз керек болгенде жарохлик амалиотыны қоллаш мүмкін. Дорылы медикаментоз даволаш үчін қойдагі дору восталардан файдаланамыз. Антитромбоциттар дору восталар, бұ тромбоциттлар агрегациясы ва томырлар деворыда тромб хосыл болшыны профилактикасы үчін қоланылады. Екенчі катта грух, бұ антиангинал, антиишемик дору восталар. Йордамада ишемияны бартараф етеш үчін, ондан ташқары чап қорынча дисфункция сыны даволаш хамда профилактикасы үчін ішлетіледіген дору восталар, юрек ишемик касалиги хаф омылларыны дорылы ва дорысыз усуллар білен бартараф етіш керек болгенде, юрек ритмы ва өткізушілігі бузылгенде антиаритмик дору восталарыны қоллаш, бұлар йордан бермегенде юрек коронар томырлары абструкциясыны радикал даволаш. Енді хар қайсы дауыға қысқача сілерге малымат беріп отаман. Антитромбоциттар дауы юрек ишемик касалигінің хурчланышыны, хамда барқарур болмаген стенокардия ва миокард инфарктының олдыны олыш мақсатыда өткізілады. Бұ дауы томыр деворларда тромб хосыл болыш олдыны олыш ва атеросклеротик плякчаның фиброз капсуласының яхлитлігіні сақлашке йоналтырылген болады. Бұ дауы үчін хозырге вақты жүді көп дору басыларын ішлетіш мүмкін. Көпінче аспирин, циклит, клопидогрил, курантил, тромбаз, тромбонет, тромбопол кабы дору басыларыны тавсия қылышыңгіз мүмкін. Асосий дору восталар. Бу нитратлар, антиишемик дору восталар сабланады. Нитратларның қон томыр деворыдагі сылық мушак хүйжәрелерге тасыры эндотелий білен бағылық. Нитратларның антиангинал тасыры веналарыны кенгайтырып, юрекке қайтып келеткен қон мұқдарыны камайтырыш ва толыш босымыны камайтырышыге асосленген. Нитратлар шуныңдек артерия ва артериолларыны хам кенгайтырады ва бұның натижасыда юректен кейінге зұрқышын хам камайтырады. Демак, нитратлар периферик вазетилататорлар болып, юрекке келеткен қонны хачымыны хам, ондан кететкен қон хачымын хам камайтырып, юрекнің кислородке болген ихтиёчыны камайтырады. Юрек ишемик касалиги білен касаланген беморларны даволаш үчін хозырги вақта 3-ті грух нитратлар қоланылады. Буларны тасыр давомилиги бойынша 3-ге шартлы равышында болышымыз мүмкін. Бу қысқа муддат тасыр етуші нитратлар, орта тасырге еге болген нитратлар, хамда узоқ муддат тасыр етуші нитратлар. Көпінші бұ грух дору восталардан нитроглицерин, изосорбит динитрат, изосорбит 5-мононитрат,
qo'llaniladi. Quyidagi slaydda nitratlarning chiqarish formasi hamda dozasi ko'rsatilgan. Nitroglitserinni e'tibor bersalaringiz, ham tabletka shaklida, aerozol shaklida, spirtli eritma shaklida, hattoki plaster shaklida ham chiqariladi. Shu uchun nitroglitserin qisqa vaqtda tez xurujlarni bartaraf qilish uchun tanlov preparati hisoblanadi. Nitratlarni qo'llashga qarshi ko'rsatmalar: arterial gipotenziya, gipovolemiya, shok, yurak tamponadasi, o'ng qorinchi infarkti, to'lish bosimi pastlik bilan kechadigan chap qorinchi yetishmasligi, preparatlarga o'ta sezuvchanlik bo'lganda, gipertrofik kardiomiopatiya kuzatilganda, aorta va mitral teshiklarining kuchli torayishi kuzatilganda, ortostatik arterial gipotenziyaga moyillik bo'lsa, glaukoma hamda bo'sh suyak ichi bosimining balandligi holatlarida nitratlarni qo'llamaymiz. Chunki ayniqsa arterial qon bosimini o'lchab, keyin tavsiya qilish kerak. Qon bosimi sistolik 100 dan past, diastolik 60 dan past bo'lsa, nitratlar berilmaydi. Keyingi guruh dori vositalar beta-adrenoblokatorlar. Beta-adrenoblokatorlar ta'sir mexanizmi miokardga salbiy inotrop ta'siri bilan bog'liq. Buning natijasida miokardning kislorodga bo'lgan talabi pasayadi va zo'riqish vaqtida miokardda ishemiya yuzaga kelmaydi. Bu guruh dori vositalaridan tavsiya etishingiz mumkin bo'lgan preparatlardan bisoprolol, atenolol, egelog, nadolol, propranololni misol keltirishimiz mumkin. Keyingi guruh dori vositalari kalsiy antagonistlari. Kalsiy antagonistlari kalsiyni o'zining kanallari orqali hujayra ichiga kirishini sekinlashtirib, hujayra ichidagi ularning konsentratsiyasini kamaytiradigan preparatlar hisoblanadi. Shu yo'l bilan bu preparatlar qon tomir devordagi silliq mushak hujayralariga, kardiomiotsitlarga va yurakning o'tkazuvchi hujayralariga ta'sir qiladi. Bu guruh dori vositalaridan nifedipin, verapamil, diltiazem kabi dori vositalarini tavsiya qilishingiz mumkin. Ko'pincha kalsiy antagonistlari nostabil stenokardiyaning vazospastik stenokardiyasiga tanlov preparati hisoblanadi. Undan tashqari, yuqorida aytgan dori vositalarini ta'sirini kuchaytirish maqsadida, miokard metabolizmini yaxshilash maqsadida quyidagi dori vositalarini qo'shimcha ravishda tavsiya etish mumkin: ribaksin, preduktal, kokarboksilaza, laybaten, карвитин, неотон, АТФ кабы дору васталар. Медикаментоз даву ярдан бермагенда хирургик давуны тавсия кылышымыз мүмкен. Булардан тері оркалы транслюминал коронар ангиопластика, хамда аорта коронар шунтлаш операциясы. Асосий курсатма 3-та юрек коронар томырының зарыланышы кузатылса, 2-та йоке 3-та юрек коронар томырларының зарыланышы чап корынча дисфункциясы білян біргалікті келса, чап коронар томыры узагінің зарыланышы кузатылса, хамда чап корынчаның кон хайдаш фракциясының 30%-дан кам болышы хирургик давага тоғырдан тоғыры курсатма собланады. Койдаги слайдларда хирургик давоның схематик ko'rinishlari ko'rsatilgan. Birinchi slaydda bu stent qo'yish jarayoni, ikkinchi slaydda esa koronar shuntlash ko'rsatilgan. Yurak ishemik kasalligining profilaktikasi xavf omillarini bartaraf etishga qaratilgan chora-tadbirlardan iborat. Profilaktika birlamchi hamda ikkilamchi bo'lishi mumkin. Birlamchi profilaktika xavf omillarini bartaraf qilish, chekishni to'xtatish, lipid almashuvini normallashtirish, arterial qon bosimini nazorat qilib turish, qandli diabeti bor bemorlarda glyukoza miqdorini me'yorlash, yuqori xavf toifasiga kiruvchi bemorlarni yuklamali sinamalarni qo'llagan holda tekshiruvdan o'tkazib turish. Ikkilamchi profilaktika kasallik aniqlangandan keyin o'tkaziladi. Asosiy maqsad asoratlarni oldini olish hisoblanadi. Buning uchun antitrombotsitar dori vositalarini ishlatishingiz mumkin. Ko'pincha atsetil salisil kislotasini tavsiya qilishimiz mumkin. Beta-adrenoblokatorlarni qabul qilish, APF ingibitorlarni, statinlarni qabul qilish, kerak bo'lganda revaskularizatsiyani o'tkazish.
Kasallikning oqibati o'z vaqtida tashxis qo'yilganda to'g'ri davolanganda stenokardiyasi bo'lgan bemorlarning 80-90%da og'riq belgisi 48 soat davomida yo'qoladi. Nostabil stenokardiyasi bo'lgan bemorlarda jiddiy asoratlar kelib chiqishi dastlabki 7 kun ichida shifoxonada yotqizilgan bo'lsa 5-7% uchrasa, dastlabki 30 kun ichida shifoxonaga yotqizilgan bemorlarga 15% tashkil etadi. Nostabil stenokardiyasi bo'lgan bemorlarning prognozi stabil stenokardiyasi bo'lgan bemorlardagi prognozdan katta farq qilmasa ham, revaskularizatsiya o'tkazish birinchi guruhdagilar prognozini ancha yaxshilaydi. Hurmatli talabalar, bugungi mavzu bo'yicha beriladigan ma'lumotlar shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.